Masha akamizmi? Durdona opa? Ha? Assalomu alaykum. Bemor yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Onkologik kasallik bo'yicha Murodshifo tabobat klinikasiga kelibsiz. Qayerdingizda shikoyatingiz bor edi? Burun gaymarit. Gaymarit bormidi? Ha. Necha kun bo'ldi yotganingizga? 5 kun bo'lyapti. Natija his qildingizmi, bo'lmadimi? Natija yaxshi. Yaxshimi? Boringizga shu. Durdona opa, qanaqa endi kurs lecheniya qilamiz bu akamizdan? O'sha gaymar boshlig'ida o'smita hosillashigan. Aha. Lecheniyalarni boshlab oldik. Hozir 5 kun yengil etapida ketyaptilar lecheniyani. Endi kuchaytirish dozalariga endi o'tamiz. Onkologiyani boshqa kasalliklari ham, o'simtasi borlar, ayollardagi bachadondagi muammolar bo'yicha ham kelsa bo'laveradi. Sahri borlar, jigarida gepatiti borlar ham kelaveradi. O'rtoqlar Murodshifo tabobat klinikasida mana shunaqangi og'ir kasalliklar bo'yicha shikoyat qilib kelayotgan yurtdoshlarimiz Murodshifo tabobat klinikasiga kelib natija olishyapti ekan. Bu yerda operatsiyalarsiz, dori-darmonlarsiz 2 asrlik tarixga ega o'zlarini tabiblik shajaralaridan kelib chiqib davolashyapti. Hojonalarimiz, hojadalarimiz hammalari chetda ko'rsalaring. Samarqanddan, O'rta Osiyo bo'ylab hamma davlatlardan kelishyapti ekan deyarli. Tojikiston, Qozog'iston kirsalar maza qilasizlar. Bu yerga kelib do'st birodarlar orttirib, xuddiki sanatoriyada yotgandek maza qilib davolanib ketishyapti. Bu klinika manzil kerak bo'lsa manzil so'zini qoldiring. Bir kurs lecheniyasiga necha pul yo'lchilar qiziq bo'lsa narx so'zini qoldiring. Hamma ma'lumotlarni o'zimiz sizlarga tashlab beramiz. Bemorlarimizga shifo bersin, bitta like bosib qo'yasizlar.